Osmonlarda yurganlar, oltin saroy qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Bola oq qush, oq kabutar, dunyolardan bexabar, yovuzlik topmay xabar, bolaga kitob bering. Bola oq qush, oq kabutar, dunyolardan bexabar, yovuzlik topmay xabar, bolaga kitob bering. Avliyo zot nurlarim, yurakka sayrlarim, lisonu tayrlarim, bolaga kitob bering. Xazinai jahon u, kichik Abu Rayhon u, sizga qarab hayron u, bolaga kitob bering. Qing'ir yo'lga kirmasdan, peshonaga urmasdan, kimdir xanjar bermasdan, bolaga kitob bering. Ko'zi ochiq ko'rmasdan, shayton yo'ldan urmasdan, otadan yuz burmasdan, bolaga kitob bering. Avliyo zot nurlarim, yurakka sayrlarim, lisonu tayrlarim, bolaga kitob bering. Xazinai jahon u, kichik Abu Rayhon u, sizga qarab hayron u, bolaga kitob bering. Buxoriy sarvarim u, Termiziy anvarim u, Mahmud Zamaxshariy u, bolaga kitob bering. Xazinai jahon u, kichik Abu Rayhon u, sizga qarab hayron u, bolaga kitob bering.